Ay, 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 Zumrad, shunaqa sizlarga havas qilyapman. Hammani havas kelyapti. Ishon. Yo'g'i. Ha. Iloyim baxtingizga ko'z tegmasin. Ilohim o'rtoq, aytganingiz. Ha, tez orada to'y. Tezroq kelsa-yu, mazza qilib o'ynab kelsak sinfdoshlar bilan. Xayolam bo'lsa ham o'ylab ko'rganmisan Mahliyoga kelin oyi bo'lishni? Ishonasanmi o'rtoq? Yetti uxlab tushimga ham kirmagan. Esingdami, maktab davrlari? Bir-biringlar bilan raqobatlashganinglar raqobatlashgandi. Mana 11-ni ham tugatdik. O'sha vaqtlarchi har doim u sendan yoki sen undan o'zib ketishga harakat qilarding. Ha, shunaqa bo'lgan. Lekin u paytlar boshqacha bo'lgan o'rta. O'shandachi bir-biringlarni ko'ra olmasliklaringni bilardim. Lekinchi faqat birga yurardinglar. O'shinga tushuna olmasdim. Ha, shunaqa bo'lgan. Mana endi yana ham yaqin bo'lib ketasizlar. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa yetkazib kelsin. Eshitdingmi? Turmushga chiqqandan beri uyiga tez-tez qatnab qopdi. Yo'q. Ha. Sen xavotir olma. O'zimizdan-ku. Mazza qilib maktab davrlarini eslab, gaplashib o'tirasizlar. Bilasanmi, o'rta? Keniya deyishini yetti uxlab tushimga ham kirgiza olmayman. Voy. Hali ko'ni kib ketasan. Ha, aytgancha o'rta, senga taklifnomalarni bergandi. Hammasini tarqatdingmi? Voy. Bir ikkitasi qolib ketibdi. Sen xavotir olma, bugundan qolmaydi. Hammasiga o'zim yetkazib beraman. Aniqmi? Aniq. Qara, senga ishondim, o'rta. Ha, voy. Aniq yetkazib beraman. Voy, ketishim kerak. Voy. Bu qiz gaplashib o'tirsak, yo'q, bormasam bo'lmaydi. Mayli, o'zingni ehtiyot qil. Xo'p, o'zing ham. Agar biror yordam kerak bo'lsa, bemalol telefon qur, xo'p? Xo'p, mayli. Yaxshi qolgan, xo'p, mayli. Shoshma, beraman. Kulmang ustimdan. Xo'p, bu razm qachon tushgansan? Aytmayman. Xo'p, qachon tushgansan? Aytmayman. Chochingni qani, maniga davozgina uzun bo'lgan. Kulmang ustimdan. Bo'ldi, kulmayman. Kulvosiz. Bilganimda umuman tushmasdim shu rasmga. Xafa bo'lma. Qanaqa bo'lmayman, xo'p. Kulishingizni qarang, boring. Bo'ldi. Aytmaysan. O'zingiz yaxshimisiz? Qachon qaytasiz? 6 oy. Turkiyaning havosi rosa yoqib qopdi-yu. Men ham olib keta qoling. Ha. Oyimnikiga borishga ruxsat so'ramoqchi edim. Rahmat. Faqat oyjona o'zingiz ruxsat so'rab bera qoling. Men nima deyman? Rahmat. Xo'p. Keyin qilib boraman. Ha, keling. Oyjon, nimadir kerakmi? Yo'q. Keling o'tiring. Telefon bilan. Kim bilan gaplashamiz? Ha, tushunarli. Eriz bilan gaplashyapsizmi? Lekin eriz ishda. Ularni boshini og'ritish shart emas. Shunchaki oyimnikiga borib kelay deb ruxsat so'rayapti. Hammasi shunchakidan boshlanadi. Shunchakini oxiri bormi? Voy, xudoyim. Ha, er ishga ketgan kelin uyda o'tirish kerak. Likkillab ko'chada yurmasdan hammaga o'zini ko'z-ko'z qilib. Oyijon, nima?
İltimos. Her gün borib kela qoling. Tushlikka ovqat sotib qo'ydim. Oy. Bolani ku yoshligida qaraysan. Katta bo'lgandan keyin yana qarashing kerak ekan. Kimdir kelin tushirib, keyin maza qilib yuraman degan bekorlarning beshtasini aytibdi. Boshing tashvishdan chiqmas ekan. Yosh bolaga o'xshaysiz-a, kelin. Borganingizga necha kun bo'ldi? 2 kundan o'tgani yo'q. Kelin degani har 15 kunda qaynanasidan so'ra, onasinikiga borib kelish kerak. Mayli, bora qoling. Voy. Rahmat, oyijon. Hozir nimada kerakmi sizga? O'tiring. Borganingizda qudamga meni nomimdan salom bering. Xo'p, bo'ladi. Ajoyib qudam bordi. Qaytayotganingizda haligi ozroq pul olib kelarsiz. Pul mayli qo'ya, faqat nima faqat? Oyjon, o'tgan safar olganimizni ham hali qaytarib bermadik. Menga gap qaytaryapsizmi? Yo'q, oyjon, qanaqa qilib so'rayman. Xudoga shukr. O'g'lim bor. Jonatsa, o'sha pullarni hammasini qaytarib beramiz. Meni tilimni qichitmang. Kelin bo'lib tushganingizda bergan sarpalar bir tenga qimmati. Mebellarni-ku gapirmasa ham bo'ladi. Jag'im ochilsa yopilmaydi, bildingizmi? Aytganimda nima desam, xo'p deb javob bering. Ha, nima? Bersa, beganiga beribdimi? Qizlarisiz-u? Bersa qiziga beribdi. Tushundingizmi? Kam ko'sni ana endi onangizga borganingizda olib kelarsiz bitta-bitta. Ko'p narsa so'ramayapman. Pul so'raysiz. Tushundingizmi? Xo'p, bo'ladi ajon. Gap bundoq bo'ldi. Mayli, borib bir kun yotib kela qoling. Yana qaynanasi qizg'anchiq ekan deyishmasin. Uydagi gap ko'chaga chiqmasin. Tushundingizmi? Kulib borib, kulib kel. Hali meni sovunimga kir yuvmabsan. Hozir. Voy, o'rtoq, bormisan? Qalaysan? Yaxshimisan? Xudoga shukr. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha. Yaxshi keldingmi? Yotgani keldim. Rostdan. Voy, bo'lar ekan-ku, shunaqa kelsa. Kenoy bo'lib qopsanmi? Qanaqa kenoy? O'rtoq do'rgan. Oymidan? Ha, o'ydilar. Akamchi. Akangiz endi keladilar. Sizlar bordingmi? O'rgan bo'lmiz. Oyey, o'rganguncha uyiga chaqir. Qizim, kuyovim qo'ng'iroq qilib turibdilarmi? Ha. Har kuni qiladilar. Oyey, baraka topsinlar ilohim. Bechora ularga ham oson emas. Musofir yurtda sizlarni deb ishlab yuribdilar. Ishqilib, eson-omon tezda qaytib kelsinlar. Aytganingiz kelsin, oyi. Yosh o'tiribsizlar, oyi. Ha, qizim. O'tiribsiz. Qani keling, siz ham o'tiring. Haligi ovqat qilayotdim, oyijon. Ovqat qilib bo'lib bemalol gaplashib o'tirarmidik? Voy, qizim. Bugun sizlarga men xizmat qilaman. Ovqatni o'zim qilaman.
Siz sırdaşıyız bile mazza kılıp gaplaşıp oturayım. Akır dükkanına boyansılar. Birbirilerini sağın kendirsiler. Ben özüm avukatı veremem bugün. Özüm ay canım, mehribanım. Ben turganda siz avukat kılasın mı? Yok, özüm avukat kılama. Kızım, onda mahliye sizge karış var adı. Geneliğe çıkıp az gene yardımlaş var. Bakana da, aşkana da, mazza kılıp sırlaş varasın. Ha, ay can gidiyor orada. Hani bana kalıyla. İlahim bakli bulgurla. Vay vuu, namca hem yolun yayla atıptı. Ne kadar mı orta? Yıkıştır sen bu miydi mi? Koy ona kadar mı gen? Ay canım hiç tıpanmasın ne gene? Yüzüğünü kara. Kulur. Dengesel. Uzunca okşa gelmen de. Acaba. Menge kara orada. Ay canım yettiler. Kaynan yara olsa yakşa yalı gelle. Rası zor kattım. Beni avaylıydılar. Uydaki işlerini uzlar hem kıpket uğradılar. Haftada bir iki martta uzlar avukat kıladılar. Kençe kımat kımat restoranla yobarıp avukatlandırıp geledilir. Rostan, mazı ikendi. Mazı. İyi, kokudan testiz cönatıp tırsıyla geledilir. Her hafta yobaradılar. Kaynanam gel okudu, men gel okudu. Mazı de, sanki. Menga qara, Turkiya juda ham chiroyli shahar bo'lsa kerak. Voy, rossi chiroyli. Ko'rsang, ko'zing quvnab ketadi. Yaqindachi, meni ham olib ketmoqchilar. Yo'q. Ketar ekansiz-da Turkiyaga uchib, a? Ketaman. Rasmlaridan ham tez-tez jo'natib tursam kerak. Har kuni yuboradilar. Yaxshi, senga juda ham havasim keldi. Havasing kelsa arziydi. Menga qara, o'rta. Ana maktab paytimizdagi tushgan rasmimiz bor-ku. O'shani uyinga olib ket. Hammasini olib ket. Nimaga? So'rama. Ustingdan kulyaptilarmi? Qayerdan bilding? Bilaman-da, o'zi shunaqa beo'xshov hazillar bor. Xafa bo'lma. Agar bilganimda umuman sen bilan rasmga tushmagan bo'lardim. Unaqa dema. Soching yigitlarnikidan ozgina kaltaroq bo'lsa menda mayl. O'zingcha. Men senga chiroyli edim. Bor-e. Nima vaqt qilamiz? Sen nimaga kelyapti? Mantiq. Bo'ldi, unda mantiq qilamiz. Qilib berasan. Ikkalamiz qilamiz. Dangasa. Senga o'xshayman. Mayli kiyim ber, alishtiray. Uydan kelmadingmi? Bitta kiyimingni qizg'anman yoki yuvmaganmisan? Hop, hop, yur. Ketdik. Alo. Kelin. Hali ham yuribsizmi? Qachon kelasiz? Soat 9 dan oshdi-yu. Tez yetib keling. Tong saharda kelaman degan edi. Uf, yashama bir qachon odam bo'larkin-a? Ay canım, ne salam etki? Hop, böyle. Kocayın inge, hop. Hop. Zümrüt? Labi. Hafı bu mesela ay muzlardı yapın bu arada. Bu ne orada hocam? Bu da. Yakşı yat var, ha? Bu. O zeyni ihtiyat kıl. Yakşı yür. Ha. Tinçli mi kızım? Ona. Ha? Plus bu seyan azra karz gibi verip durayım. Kuyoviz yuborish bilan yana qaytarib beraman. Hammasini qaytaraman. Qo'y bolam, shuni vaqtliroq aytsang bo'ladi, xo'p. Hozir olib chiqaman. Oyo. Zumrad bilmasin. Mayli, mayli, xavotirman. Onajon qo'rqib ketdingmi? Yo'q, o'zimman. Ha. Kelin onasiga ketgandi, kesin. Kechki payt uchrashamiz. Xo'p. Qas
Assalamualaikum Ayjon. Vaalaikum assalam. Yaşatıpsizmi? Namınca kelişiz qiyin bo'lib ketdi. Uzr Ayjon, ozgina ushlanib qoldim. Voy voy. Olgan pulingizni hammasini ko'chada xarajat qilib keldingizmi? Voy yo'q Ayjon, bir so'miga ham tegmadim. Mana. Ha. Bu mayda chidalar oyim berardilar. Ha, endi qizlar uchun beradilar-da. Mayli. Ovqat tayyorlab qo'ying. Men kechga kelaman. Xo'p. Xo'p bo'ladi. Uyda o'tiring-a. Shuncha pulni qayoqqa ishlatadilar bilmayman. Xo'sh. Nima bo'ldi? Gapirsang-chi, ichim qizdirmasdan. Homilador ekanman. Rost gapiryapsanmi? Ha, aldiyman. Rosta. Rahmat. Yes. Tila. Nimani xolaysan? Ko'ling tusaganini tila. Hammasini bajo keltiraman. Aniqmi? Aniq. Qayerga olib boray? Nima kiygin kelyapti? Hammasini ayt. Bo'pti. O'tgan kuni Oyjon bilan Turetskiy kafega boruvdik-ku. Qayer edi? Turk kafesi-chi? Ha, ha. Esladingizmi? Ha. O'sha yerga boraylik. Bo'ldi. Taomlari biram shirin ekan, menga juda ham yoqdi. Yoqdi. Xudojon, o'zingga shukr. Ketdikmi? Ketdik. Rahmat. Qachon odam bo'lasiz, a? Nimaga unaqa bo'lish kerak, mana qani. Cho'g'ay, o'zim bilmayman. Kim oldi pulni? Oyjon, bilmayman, to'g'risi men tekkanim yo'q. Nega bilmaysiz? Bu uyda siz bilan menda boshqa kim bor yana? A? Biror joyga uchib ketmagandir. Oyjon, to'g'risi, rost aytayapman, bilmayman. Ha, yolg'onchiligingiz yetmagandek endi o'g'irlik gap qilyapsizmi? Ey, yo'qol uydan. Jon, iltimos, haydamang, oyjon. Shu paytgacha kechirib keldim. Rahim qilib keldim. Hammasiga chidadim. Endi chidolmayman. Yo'qol bu yerdan. Umuman ko'rishni ham istamayman. Chiqib ket. Bor, yo'qol. Oyjon, ket. Yo'qol. İlahim şu bilen dap olsun ha. Kayırda buluşu mümkün. Kayırda ha. Uyda ben nasıl? Qo'rquvga solgan narsa shu edi. Men yaxshiki baribir haydaldim. Nima aybim bor edi? Nega bunday bo'lyapti? Endi qaysi yuz bilan uyimga boraman? O'z uyimga ham bemalol kirib bora olmayman. Shunchalar ham baxtsiz bo'laman. Shunchalar baxtsiz bo'laman. O'zimmi, dugonammi? Keliningizni bunchalik erkalatishingiz yaxshi emas.
xohlagan narsasini olib ketdi. Xohlagan paytda aylangan chiqib ketyapti. Bunaqada o'zidan ketib qoladi-yu, oyi. Qizim. U ham birovni farzandi. Qo'y, maza qilib yursin. Menchi. Men birovni farzandi emasmidim? Kelin bo'lib tushganimdan beri hali biror bir ro'shnolik ko'rganim yo'q. Nimaga hamma oila bizani oilamizga o'xshamaydi? Biz oilamizda kelinlar malikada yashashadi. O'zimiz boshqa oilaga borib quldan farqimiz yo'q. Unaqa gaplarni gapirma qizim. Undan ko'ra tur. Hozir Zumrad bilan gaplar kelib qolishadi. Yur chiqaylik. Yur, yur, tur. Kekir, o'tir. Voy, rahmat. Qizlar, sizlar bemalol o'tiringlar, xo'p, men choy damlab kelaman. Xo'p, tezlash. Xo'p. Qalaysan? Yaxshi, o'zing yaxshimisan? Uydagilaring yaxshimi? Yaxshi. Chiroyli bo'lib ketganingni qara. O'zing ham qolishmaysan. Demasin. Yangilinglar. Shu desang, yaqinda to'yim. Taklifni olib kelgandim. Rostdan? Ha? Nimaga endi eshitvonman? Voy, mana xos taklifni olib keldim. Albatta bor. Boraman. Ha. Mahlish. Ajrashdingmi? Nima degani? 20 kundan beri uyingda ekansan. Kim etdi? Mahalladoshlar. Endi sizlarni shunaqa gap so'zinglarni deb o'zim uyimga kela olmaymanmi mehmon bo'lib? Bu meni ham uyim. Endi qo'ni qo'shnilar aytishdi-da. Qarangi. Mayli, to'yga o'tarsizlar. Kutaman. O'tir. Yo'q, mayli, bora qolay, ishlarim bor. Zumrad, men ketdim o'rtoqjon. Mayli, bo'pti, kuzatib qo'ying shart emas. Qayerga? Bo'pti. Tinchlikmi o'zi? Nimaga ketib qoldi? Nimaga keldi-yu, nimaga ketdi? Ustimdan kulgani kelgandir-da. Nega ustingdan kuladi? Sen aytdingmi? Nimani men aytaman? 20 kundan beri shu yerdaligimmi? Nimalar deyapsan? Men nega aytaman? Bo'lmasa kim aytadi? O'rtam bilmadim kim aytganini. Lekin men aytganim yo'q. Baribir kelinligini qilsan-da. O'rtam men aytganim yo'q. Mang. Siz xohlagandek bo'la qolsin. Bugundan boshlab dugonaligimizni ham esingdan chiqar. Sinfdosh bo'lganimizni ham. Sen kenoyasan. Men esa qaynisingilman. Tushunarlimi? Uzr kenoya, tushundingizmi? Sen noto'g'ri tushunyapsan. Kenoya. Qornim ochdi. Iltimos, ovqatimni tayyorlab xonamga olib kirib bering. Yemillamasdan tezroq bo'ling. Zumrad meni azaldan yomon ko'rib kelgan. Har doim men bilan urishardi, tortishardi. Hozirgi ahvolim uni juda ham xursand qilayotgandir. Yaniga pushaymon qilmasammi? Onajon. Ana.
Endi men zag'lib ovqatlanamiz. Ol zinam. Okay. Ver. Ver. Zinam. O'zing ham o'tir. O'tiring-chi. Oyjon buni qo'l bilan maydalab. Ha, albatta. Keneyi. Bu idishlarni qo'lingiz bilan yuvganmisiz yoki boshqa narsa bilanmi? Voy, qizim, nima degani? Ajoyib ekansan. Toptasa-ku. Qani oyjon, chala yuvilgan-ku. Zinam. Ha, aka. Nimasini tozalay, toptasa-ku. Nima? Ko'rmay qolganmisizlar? Chala yuvilgan-ku. Ay, xudo. Vahima qilma, qizim. Hammasi yaxshi. Vahima qilishmas, oyi. Shu uyga kelganimdan beri chalasini yig'ishtiraman. Ey, bo'ldi. To'g'risi ham-da, aka. Har doim shunaqa chala yuvadilar. Orqasidan kirib, tozalab chiqaman. Ma. Bor tez chayki. Endi chayib kelmasa ham bo'lardi, ovqat ham sovudi. Soatdan berilik opchi kutamiz. Shu kesatchilaring hech qolmadi-qolmadi-da singlim. Oyjon, mana shu qizingizni erkalatib yuborgansiz. Bo'ldi. Jim bo'linglar. Bu kesatish emas, aka. Chiroyli tushuntiryapman-ku. Kesatish bo'lganda boshqacha gapirardim. Bo'ldi, qil. Qizim, nima kerak bor edi shuni? Oyjon, men hozir. Allaqachon qo'lga olib olibdi seni. Toptaza yuli ko'pchilar. Nima kerak bor shu janjalni? Qo'y, tinchgina o'tirib ovqatlanaylik. Oyjon, toza bo'lganda indamasdim. Aytayapman-ku, shu uyga kelgan kunimdan beri chalasini yig'ishtiraman. Kimdir aytish kerak-ku. Hamma ishni o'zi toptaza qilib qilyapti, qizim. Hech ham toptaza qilmayapti, oyi. Orqasidan men o'zim yig'ishtirib yurganim uchun sizga ko'rinmayapti. Bugun-ku mayli o'zimiz o'tiramiz. Mehmon kelganda shunaqa bo'lsa nima bo'ladi? Bo'ldi, tez. Kel opa. Meni qaynonam bo'lganda. Mana ol. Shu likopchalar bilan boshini urib yorardi. Rahmat qilsin. Olinglar sovmasi. Oyjon, oling. Ha, oldim men. Qani, olinglar. Qizim, oling. Ha, oyjon. Ol mana. Top toza. Rahmat, to'ydim. Bu uyda har doim shu. Ovqatga o'tirdi deguncha bir mashmasha chiqadi. Nima, men ataylabdan qilyapmanmi, aka? Ha, sen chiroyli tushuntirasan. Yomon gapirdimmi? Yo'q, yaxshi gapirding. Faqat kesatib gapirding. O'g'lim. Bo'ldi, qizim. Xo'p, oyijon. Agar shu yerda yashashim malol kelayotgan bo'lsa, aka, chiqib ketaman. Oyjon. Bo'ldi. Olinglar, olinglar. Olinglar. Voy. Oyi, assalomu alaykum. Voy, qizim. Assalomu alaykum, oyijon. Keldinglarmi? Qani o'tiribsiz? Yaxshi, qani o'tiringlar-chi. Ha, to'y qalay o'tdi endi? Haligi oyijon. Endim turgan. Voy, oyi, to'y shunaqa zo'r bo'ldi. Rossa yaxshi joyga kelin bo'ldi. Shunaqa havaslarim kelib ketdi. Chiroyli kelin bo'ldi. Mayli, qizim. Baxtli bo'lsin, ilohim. Ilohim. Aytganingiz kelsin, oyijon. Mayli, men kiyimlarimni almashtirib chiqaman. Mayli. Zumrad, qani gapiring-chi, qanaqa bo'ldi? Rosa chiroyli to'y bo'ldi, oyijon. Kelin-ku, shunaqangi chiroyli. Hammani havasi keldi. Shunaqa chiroyli valslarga tushdi, oyijon. Qo'sha qarisi, ilohim. Ilohim, aytganingiz kelsin. O'zingiz yaxshi o'tiribsizmi, oyijon? Yaxshi. Zerikmadingizmi? Yo'q, zerikmadim. Siz ham kiyimingizni almashtirib chiqaqoling. Xo'p, oyijon, yaxshi o'tiring. Thank you.
Aki yaşı oturursunuz mu? Kesinlikle. Yaşı mısın? Buyur kalay bu. Zor oldu. Ne? Minge. Bitti yeter. Yaşı var geliyle. Kinalmadıyla toydu. Yok. Ne keyfiyeti mi? Toyda az yine buzuldu keyfiyet. İyi. Toyda hem keyfiyet buzuldu. Keneyim oldun. Maktab paytımızda abrar diyen simdaşımız bulan yaplaşıp yürüyordu. Nesin göydem mi? Mılar da yapsın? Eski yap ku. Hoş. Haliyam alakaları var iken mi? Kim bilen alakası var? Abrar bilen. Kenime buldu? Kenim bunu bildirmedi. Abrar az yine mahsede. Bildirip koydu. Kenim ne karadı? Doğru mu? Kenim umuman bildirmeslikke hareket kıldı. Karaleken. Al deyatken bulsayın, uzundan kor. Bunu mu diyeniz? Kenim kanı. Kanı izle. Zumrat! Konajon. Voy, sen. Alisan, çürtüm yaptı. Orta tuzaymışsın. Yaxşı, rahmat. Voy, yaxşı kelib oldingmi? Ha, xudoga shukr. O'zing qanaqasan? Qararos o'zgarib ketibsan. Kichkinagina qizlarga o'xshab qolibsan. O'zing yaxshimisan? Chirtim yaptı. Uydagilaring yaxshimi? Qachon endi to'y? Kelib oldim-ku, endi bo'ladi. Tezlashtir. Qora tengdoshlaring ikkita ikkitadan bolali bo'lib ketishdi. Xo'p. O'zingda nima yangiliklar? Eshitdim. Oilam bo'lmadi. Uning ustiga farzandingdan ish qilib, hech kimni dilini og'ritmaganmiding? Komosh. Bilasanmi? Men yaxshi bo'lib bo'la olmadim.
yaxshi dugona, yaxshi qaynisingil, yaxshi singil bo'layman. O'zim istamagan holatda o'zimni oilamni, akamni oilasini buzib tashladim. Hozir hayotim yaxshi. Yarashib ketdim. Biroz yaxshi yashayapmiz. Ko'p o'zingni aybli vurmagin. Shunday yomonliklarim uchun farzandim bo'lmayapti. Bo'lmasa, bu gunoh borib, kelinoyingdan kechirim so'ra. Balki Xudoyam farzand berib qola. Anchadan beri shu narsani o'ylab yuraman. Ichimda yotibdi. Ko'ra olmadim. O'zim baxtim bo'lmaganligi uchun uni ham ko'ra olmadim. Xuddi butun baxtimni, oilamni, akamni o'ziniki qilib olgandek ko'rinardi ko'zimga. O'rtajon, o'zingni ko'p ham ayblayverma. Balki yoshlik qilgandirsan. O'sha paytlarda sen juda ham baxtli eding. O'zim hayotim o'xshamaganigami? Seni baxtli yurishingni ko'ra olmadim. Hayotingni buzilishini xohladim. Xuddi meni cho'ntalgan baxtni, uyimdagi meni baxtimni sen tortib olayotgandek eding. Shuning uchun ham alam ko'zlarimni qo'rqib qo'ydi. Sen mazza qilib istagan narsangni yeb yurgan paytlaringda men gohida och qolib ketardim. Lekin bu narsani hech qachon aytolmasdim senga. Baxtingni ko'rolmadim. Hayotingni buzishga ulgurdim. Oradan bir yil o'tdi. Lekin sen yutding. Oldingga kechirib so'rab keldim. Kechir olsang kechir o'rtoq. Men ku erim bilan yarashib ketdim. Yaxshi yashab ketdim. Lekin o'zimni oilamni buzib qo'ydim o'rtoq. Akam ichkiliga berilib ketdilar. Oymasi buni ko'tara olmadi. Haligacha toblari yo'q. Lekin shu holatda ham seni ko'rgani kelib ketar ekan. Hozir esa uydan ham chiqa olmay qoldilar. Akam hatto o'g'irlik bo'lganini eshitib ham biror marta kelmabdilar. Chunki juda ham tushkunlikka tushib qolganlar. O'rta iltimos, kechir. Uyga qaytib bor. Uyimizda yana baxt ufurib turishini, xursandchilik kulgilari eshitilishini xohlayman, jon o'rtoqjon. Kechir bo'lsang kechir. Hammasini aytib berdim. Senga qilgan tuhmatlarimni hammasini gapirib berdim. Iltimos o'rta kechir. Alam ko'zlarimni ko'rib qo'ydi kechir o'rta. Hech kim hayotni buzilmasin ekan. Kechir. Iltimos qaytib bor yana. Kechirdim. Kechirdim. Yig'lama. Bugun bor. O'zim ham boraman seni uyga. Oyim ham ko'rib xursand bo'lib ketadilar. Akam yana hayotga qaytar, jon o'rtoqjon. Ketdik. Ketdik.
Yürüyle. Vay bala.